Ichkarisiga bitta bittadan обзор. 11 oktyabr, boya avgust debman men videoda. Так, murojaat qachon bo'ldi? Kecha. Ishonarlimi? Ajoyib, zo'r. Yolg'on narsa bormi? Tavsiya qilsa arziydi. Zo'r. Ergash aka, nima deb qo'yasiz? Joyida kecha aytganmiz. Ketyapsizmi? Yaxshi. Sharoit qanday? Yaxshi. Lyuksmi avtobusimiz? Rahmat shu gap. Nima deysiz, aka? Videoyu ishonarlimi? Tavsiya qilsa arziydimi? Aka, sal kuling, ya, xotinlaringni oldiga ketyapsizlar, muncha g'amginsizlar, ya, tavba qildim. Sizlardan baxtli odam bo'lmaslik kerak-ku. Kimsan xotiningni oldiga ketyapsiz, e? Nima deb qo'yasiz? Ishonarlimi? Yoshlarda mana xotinni qadrini biladi, tushunadi, kulyapti. Ishonarlimi? Tavsiya qilsa, Aziz aka 4 kishida, sizlari bo'ldi. Abdulla aka 9 kishimidi? Qaysi?